Tol yog'ochdan qamchi qilar, ot qilar. Dadasini yomon desang, dod qilar. Tol yog'ochdan Rosa xursand bo'ldi. Udu, udu, udu. Ha? Uka, olib keling. Yo'q. Adam bosh yog'ochlari tashlayaptilar boru. Agar hovuz to'xtatmasak, oxiri yomon bo'lardi. Mahalladagi qo'shnilar gap so'z tashladi. E, gap so'z qilsa ko'rsin, avvalgilar 80 boy, 90 boy deganlari bo'lgan. E, Sen svet o'chdimi? Tol yog'ochdan qamchi qilar, ot qilar. Dadasini yomon Jonga tegdilar endi boru. Hozir o'g'lim ukamdan katta. Nimadir qilmasa bo'lmaydi. Real endi gapirlar adamga. Aka, odamlar realni to'xtatinglu. Voy, qaysi biri? Voy, Kozim. Qazimni olib kel, qazimni. Ha, Qazan tashib olganman degan. Qanaqa qildingman? Bu jinni adam o'zlari bizani aldayotdi bu oxirgisida. Voy, qaysi biring bo'lsa ham podvolga tushib damlamamni olib chiqib ber. Bir ichiylik quvvat bo'lsin. He, onasi. Mana shu damlamasini yo'qotib olishim kerak. Tol yog'ochdan qamchi qilar, ot qilar. Dadasini yomon desang, dod qilar. Shohob, menga qara, asalni olasan, ichiga yong'oq qo'shasan, qorong'onaga qo'yib qo'yasan. Keyin yeyman, a? Yo'q, uni olib kelgani xotiningni jo'natasan. Qorong'onaga. Ha. Xotinim olib kelar, keyin yeyman. Voy, yo'q, yemaysan, orqasidan borasan, xotiningni orqasidan. Keyin yeymanmi xatyapti? Yo'q, yemaysan, gap asalda emas, gap qorong'i xonada. Asal просто ловушка, tushunyapsanmi? Ey, endi men hammangni qutqaraman. Qanaqa qilib? Yaxshilab ahamiyat bermadilaringmi? Uyda svet o'chib qolyapti. A bunga bizani sifatsiz, ichirib ketgan, irib ketgan kabellarimiz sababchi. Ana endi o'sha kabellarni artikul kabellarga alishtiramiz. Chunki bu toza mis, elektrni yaxshi o'tkazadi. Qo'l bola emas, davlat standartlariga javob beradi. Keyin yonmaydigan qobiqqa ega, sovuqqa ham, issiqqa ham chidamli. Har bir metri tekshiruvdan o'tkazilgan. Ana endi biz qutqarilganlar. Assalomu alaykum. To'g'ri aytdimmi? Zo'r etdingiz. Bugun qo'yib berasizlarmi? Montaj yubordi. Adam qanilar? Sanatoriyga ketganlar. Voy. Onamchi? Birgalar. Tol yog'ochdan qamchi qilar, ot qilar. Dadasini yomon desang, dod qilar.